Assalomu alaykum, aziz do'stlar. Biz Bekmobil kanalimiz va arzon savdo ishqibozlari. O'zimizda bor telefonlarimizni qisqacha video обзор ini qilib beramiz. Xudo xohlasa, anchadan beri video qo'ymay qo'ydik. Narxlarni ham qulay qilib chiqarib beramiz. Har bir telefonni boshida aytib o'tamiz. Har bir telefonda alohida video обзор Telegram kanalimizga joylab qo'yganmiz. Boshida yana har doim beradigan savolimiz: kim bizni qayerdan tomosha qilyapti? Shuni video kommentariyasiga shunday yozib qo'ysanglar, xursand bo'lib qolamiz, xudo xohlasa. Xo'p, bo'lmasam eski partiyalarimizdan boshlayveraylik. Anchalar yig'ilib qo'ygan. Narxlar hozirgi kunda hozir ham olishga qulay narxda, chunki IMEIga to'lovi qo'shildi. Bojxona, bilasizlar, ko'pchilik xabar bo'lsa kerak, bojxona to'lovi qo'shildi. 100 dollarga 30 dollar, 30% hisobida qo'shildi. U degani 200 dollarlik tovarga 60 dollar bojxona to'lovi chiqarib beradi degani. Lekin hozirgi tovarlarimiz olib qolingan narxda ko'tarilmagan hali narxlar, xudo xohlasa, hozir ham oladigan payt. Masalan, telefon olmoqchi bo'lganlarga videoni jo'natib qo'yasizlar va narxlar bilan tanishib qo'yasizlar. Bu narxlar hozirgi 2 may sanasidagi narxlar, xudo xohlasa. S22 Ultralarimiz идеальный holatda, har xil rangda bor, xudo xohlasa. Бордовый ham bor. Бордовый da hozir video olyapmiz. S22 Ultra holatlari o'ta ham ideal holatda, ayb nuqson, xudo xohlasa, yo'q. Ekranlari ham toza va taniq, IMEIdan o'tgan корейский bitta sim kartali. Telefonimiz narxini qilib beramiz. Anchalar arzon narxda, bozorda 450 gacha sotilayotgan telefonni biz sizlar uchun, do'stlar, 390 dollarga qo'yib beramiz. 390 dollardan foydalanib qolinglar. Bunaqa narxga ancha munchasi beravermaydi. Har bir telefonimizni alohida video обзор ini ko'rsatinglar desalar, Telegram kanali orqali, Telegram orqali yozsanglar, ko'rsatamiz. Mana, qarilgan, cho'qilgan, xudo xohlasa, joylari yo'q. Oynalari ham top toza mana. Ekranlari ham top toza. 12 256lik bo'ladi. Корейский bitta sim kartali, 5000 mAh batareykalik qoralari. Bu ikkita qora, bitta бордовой bor. И плюс yevro varianti ham bor. Yevro varianti ham коробка dokumentli 12 256lik variantdagi, holatlari равный holatda va yaxshi holatda. Buni narxini qilib beramiz, do'stlar, 300, 410 dollarga qilib beramiz. Sababi mana, arzimagan soyasi bor mana. Soyani ko'pchilik biladi, ziyoni yo'q, lekin aytarli emas. Masalan, ishlatadigan odam даже bilmaydi ham, endi telefon furush biladi. Shuning uchun aytib qo'yapti, ozgina soyasi bor. 410 dollarga yevro variantini qilib beramiz. 500 dollargacha kerak bo'lsa sotilyapti hozir. Endi S21 Ultrani yevro variant tana holatdagisi, коробка dokumentligini olib kelib qo'yganmiz. Qorasi mana, ободой lari ham вообще bitta chizilgan joyi yo'q, oynalari ham top toza, ekranlari ham top toza, ayb nuqsoni yo'q. Telefonimiz narxiga keladigan bo'lsak, 345 dollarga qo'yib beramiz. 12 256lik variantda S21 Ultra yevro varianti bu. Корейский si ham kerak bo'lsa 350 sotishyapti A plus deb. Bunisi A plus holatdagisini biz sizlar uchun yevrosini 345 dollarga qilib beramiz. Коробка si ham bor. Xo'p, S21 Ultrani bu ham holatlar идеальный holatda, ayb nuqsoni, xudo xohlasa, yo'q. Mana shu yerdagina ozgina пятно si bor mana. Shilingan joyi bor. Bor joyini boricha aytamiz. Qolgan joylar ободой lar tana holatda, kirishga ekranlar toza va tana holatda. Bu narxini qilib beramiz sizlar uchun, do'stlar. 280 dollarga qo'yamiz. 280 dollarga S21 Ultra. Kami 300 dollar sotilyapti mana shu bozor narxida. Note 20 Ultralarimiz har xil narxda, har xil holatda bu. Note 20 Ultra yevro variant, коробка dokumentlari bor, holatlar идеальный holatda, ayb nuqson, chaqa chuqasi yo'q telefonimizni. Narxiga keladigan bo'lsak, buni 340 dollarga qo'yib beramiz. 340 dollarga Note 20 Ultra коробка dokument 8256lik. Ko'pchilik Note partiyaga qiziqadi, sababi kerak bo'lsa S21 Ultradan kuchli hisoblanadi. Note 20 Ultra корейский variantda, holatlar идеальный holatda bo'lgan, равный holatda, ayb nuqsoni yo'q, IMEIdan o'tgan telefonimiz. Narxini qilib beramiz. Bu narxini 290 dollarga qilib beramiz. Note 20 Ultrani qorasini so'rasanglar, 290 dollarga qo'yib beramiz. Yana Note 20 Ultra, do'stlar. Buni yevro kirishga qo'yilgan ekan, ya'ni original kirishga qo'yilgan, faqat kirishga almashgan. Qolgan joylari holatlari tana holatda, ayb nuqson, xudo yo'q. Buni narxini qilib beramiz. Kirishga замена ligini hisobiga, do'stlar, 275 dollarga qo'yib beramiz. 275 dollarga Note 20 Ultra. Yana bittasi bor. Bu ham kirishga замена. Bunisi родной kirishga emas, sotuvdagi kirishga, lekin yaxshi, конкретный qo'yilgan. Qolgan joylari top toza, ayb nuqson uchun 265 dollarga qilamiz. Endi e'tibor berasizlar, 265 dollarga, 275 dollarga, 290 dollarga Note 20 Ultra корейский larimiz bor va 340 dollarga yevro tana holatdagisi bor. S20 Ultrani ham yevro variantdagilarni olib kelib qo'yganmiz. Mana shu yerda chaqasi bor mana, chaqnagan, lekin родной holatda, alishtirmadik buni. Коробка dokumenti ham bor. Ikkita sim kartali, bitta sim kartasi IMEIdan o'tgan ekan. Коробка si ham bor bu telefonimizni. Kimga qiziq bo'lsa, bemalol заказ beraverasizlar. Корейский si ham 230 dollar atrofida bo'layotgan vaqtda biz sizlar uchun 235 dollarga qilib beramiz, aloqaga chiqib ko'rasizlar. 230 dollarga qilib beramiz. Bor, yana 230 dollarga корейский narxida yevro variant, yevro bilasizlar. Xo'p, корейский dan nimasi pastroq bo'lishiga qaramay, связь lar вообще zo'r ushlab beradi va ikkita sim kartali yevro без коробка yevroyimiz ham bor. Qora цвет dagisi 12 128 talik, ikkalasi ham 128 talik variantda 12 оперативка bo'ladi. Buni narxini qilib beramiz sizlar uchun 300, 240 dollarga qilib beramiz. 230 dollarga, 240 dollarga. Крышка sini mana shu yerda uchgan joyi borligini hisobiga, lekin родной holatda. Buni ikkita simkatasi. Endi корейский siga keladigan 230 dollarga qilib beramiz. Holatlar идеальный состояние, mana ayb nuqsoni yo'q, 230 dollarga корейский si. A82 5G modelimizdan ancha beri kelmay qo'ydi. A82 5G modelimiz 140 dollarga qilib beramiz. Holatlar yaxshi holatda, ИМЕК dan o'tgan, корейский bitta simkartalik, bilasizlar bular. A82 ham anchalik kuchli xaritaga ega telefon, ishlatmaganlarga tavsiya qilamiz. A73 5G modelimiz holatlari zo'r holatda, коробка dokumenti bor, 8 ga 128 variantda. ИМЕК ro'yxatlardan o'tgan holatda telefonimizni narxini qilib beramiz. 175 dollarga qilib beramiz. Aloqaga chiqib ko'rasizlar, kimga qiziq bo'lsa. A73 modelimiz bu 400 dollar atrofida sotilgan. Hozir ko'pchilik qiziqqan, ko'pchilik ishlatadigan telefon so'raydi, so'rov bor, lekin kam hali kelish. A25 5G, mana 5G поддержка qiladi, yangi modellardan hisoblanadi. Holatlari идеальный holatda desak bo'laveradi. Коробка dokument bor, ikkita sim kartalik telefonimizni narxini qilib beramiz. Xo'p. 1 900 000 so'mga qilib beramiz unisini. So'mga aytaveraylik bunisini. Xo'p, navbatdagi modelimiz, do'stlar, bu ham A25 5G modelimiz. Bunisi 256 lik xotiraligi, oppog'ini so'raganlar uchun holatlari zo'r holatda, коробка dokument holatda. Bu narxini qilib beramiz 2 150 000 so'mga qilib beramiz. Xo'p, barcha aytilayotgan narxlar ichida xudo xohlasa доставка qilib chiqarib beramiz. Hamma joyga, kim qayerdan bo'lishidan qat'iy nazar, доставка qilsanglar bo'laveradi. Заклад tashlab berasizlar, oldin aytamiz, заклад tashlab berasizlar 200-300 ming so'm. Qolgan pulni borgan paytda pochtada bersanglar bo'laveradi. Или do'konga keladigan bo'lsanglar, do'konga kelib xarid qilishlar mumkin. A15 modelimiz, do'stlar, holatlari yaxshi holatda, родной holatda, bitta sim kartasi ИМЕК dan o'tgan ekan, 256 talik variantda, коробка dokumentlar bor telefonimizda. Telefonimiz narxiga keladigan bo'lsak, 1 700 000 so'mga 256 talik A15 qilib beramiz sizlar uchun. A53 5G modelimiz корейский bitta sim kartaligi hozir sotuvda mavjud. 1 500 000 so'mga qilib beramiz. 1 500 000 so'mga A53 5G zo'r, xudo xohlasa. A32 5G modelimiz endi 32 5 mAh batareyka, 4 ga 128 оперативка xotiraga ega bo'ladi. 5G поддержка qiladi, xudo xohlasa. Корейский bitta sim kartali narxini qilib beramiz 1 250 000 so'mga qilib beramiz. 100 dollar ham emas. Bir qator bozordagi narxlar bilan или корейский sotadiganlar narxlar bilan solishtirib ko'rasizlar, chunki adashmasam 120 dollar atrofida sotiladi. Hozir 95 dollarga ham bormayapti shekilli, adashmasam. LG Velvet, bu ham qimmat sotiladigan telefon, lekin hozir bizdagi narxi anchalik qulay narxda 1 350 000 so'mga qilib beramiz. 105 dollar ham bo'lmaydi, 1 350 000 so'm. Xo'p, SPTlar tugatib qo'yaylik buyoqdan. S22 Plusimiz, do'stlar. S22 Plusda S22 narxida chiqaraman sizlar uchun. Holatlar родной holatda, yaxshi состояние da. Ayb nuqson xudo xohlasa yo'q. Ekranlar toza, 8 256 lik variantda. Telefonimiz narxini 300 dollardan kam sotilmayapti, adashmasam, bunaqa holatda sizlar uchun 280 dollarga qilib beramiz. S22 Plus 280 dollarga. Endi S21 Pluslarimiz holatlari har xil holatdagisi bor. Bunisi eng ideal ekan. 230 dollarga qilib beramiz bunisini, 8 256 lik корейский bitta sim kartalik. Qorasini so'rasanglar, qorasini qancha qilib berasizlar? Qorasini 220 dollarga qilib beramiz. 230 dollar, 220 dollar. Va bizda hozir sotuvda 175 dollarga ham S21 Plus olsanglar bo'ladi. Oyna mana shilingani ko'rinyaptimi, yo'qmi, bilmadim. Ozgina shilingani bor. Bitta стекло bilan yo'q qilib beramiz. Xudo xohlasa, просто mana qo'ymagan стекло sini, sababi yashirinib qolmasin deb. И плюс ekranida ozmuncha soyasi bor. Soyasi ham aytarli emas ekan. Shuni hisobiga 175 dollarga S21 Plus 4800 mAh batareyga, 8256 lik variantda. Kerak bo'lsa, S20 ni ham unaqa narxga bermaydi, 175 dollarga. S22 ni yevro varianti o'zimiz ishlatganmiz. Holatlari endi o'rta holatda, ободой larda ozmoq shilingan joylari bor, lekin narxi корейский narxida почти 260 dollarga qo'yib beramiz. 8256 variantdaligi, chunki 256 lik yevro variantda kam bo'ladi. 256 lik o'zimiz tovib ishlatganmiz, shuning uchun xudo xohlasa yaxshi foydalanib qolsa bo'ladigan telefon bu ham. Endi S22 ni корейский si mana holatlari yaxshi holatda, родной holatda, ИМЕК dan o'tgan 8256 talik variantda bo'ladi. Bitta sim kartalik, buni narxini qilib beramiz 235 dollarga qilib beramiz. S21larimiz, do'stlar, 180 dollarga. 180 dollarga holatlar zo'r holatdagi S21 taklif qilaman men sizlar uchun. S21da yevro varianti endi ikkita sim kartalik 8 128 talik variantda, ayb nuqson xudo xohlasa yo'q. Крышка da mana shu yerdagina mana boricha aytamiz, родной holatda, lekin lak ko'chgan joyi bor ekan. Shuni hisobiga telefonimiz narxini 230 dollarga qilib beramiz. Yevro kam bo'ladi, bilasizlar. Ikkita sim karta. Hozir amri mahal bo'lib qoldi tovush. S20ni tanani zo'rini ishlataman deganlar uchun tavsiya qilamiz, do'stlar. 205 dollar atrofida sotilyapti. Xuddi shunday holatdagilar biz sizlar uchun qilib beramiz. 190 dollarga S20 qo'yib beramiz. S21 nimaga arzon deganlar sababi kelishiga qarab narx qo'yapmiz. Sizlar ham mana uni ham qimmat sotsa bo'ladi, lekin kelishiga qarab narx qo'yib 180 dollarga S21, 190 dollarga S20 modelimiz. S10 Plus modellarimiz, do'stlar, ikkita sim kartali официальный yevrosi bu. Bu narxni qilib beramiz 170 dollarga. 170 dollarga kerak bo'lsa, корейский sotilyapti. Holatlari равно yaxshi holatda. Endi xuddi shuni корейский holatlar идеальный, bunaqangi chiroyli цвет dagini qilib beramiz 160 dollarga S10 Plus modellarimiz. S10 5G endi kelishiga qarab, holatiga qarab narx qo'yib beramiz. 8 ga 512 talik yarim terabaytli telefonimiz S10 5G, holatlari равно holatda, ayb nuqsoni yo'q. Ekranlari ham toza, xudo xohlasa. Buni narxini 170 dollarga qo'yib beramiz. Xo'p. 170 dollarga S10 5G ni bunaqangi holatlar tana holatda, bu ham hech qanaqa ayb nuqsoni yo'q. Идеальный holatda 170 dollarga qo'yib beramiz. Endi A plus variantini 200 dollardan kam sotishmayapti. Xuddi mana shu telefon, do'stlar. A plus, bitta точка si yo'q telefonni garantiya beramiz. Yo'qmasa qaytarib yuborishlarga ham garantiya beramiz bemalol mana. Bitta точка si yo'q, oynasida ham ободой, ekran hech qayerda. 180 dollarga qo'yib beramiz. 200 dollardan kam sotilmayapti bular. A51 telefonimiz, xo'p, do'stlar, 1 million so'mga qo'yib beramiz. 4 ga 64 talik без коробка. A41larimiz ham bor. Bunisini 950 ming so'mga qilib beramiz. Ixcham, hozirgi yozgi kuniga ixcham, yaxshi sifatli telefon so'raganlar uchun A41 950 ming so'mga, bunisini 1 million so'mga qilib beramiz. Ko'kini. Kelishiga qarab, aytganimizdek narx qo'yapmiz. Ikkalasi bir xil telefon, ikkalasi ham без коробка. Faqat olinishida narxda farq bor, shuni hisobiga. A32 telefonimiz 4G, bitta sim kartalik, корейский, bitta sim karta tushadi. Narxini qilib beramiz, 1 million so'mga qilib beramiz buni ham, 32ni. A14 1 million so'mga qilib beramiz. 4 ga 64 talik коробка dokumentli holatda. A13 telefonimiz 32 talik variantda, коробка dokumenti yo'q, do'kon tomonidan garantiya beriladi. 600 ming so'mga qilib beramiz. Arzonroq Samsung telefon so'raganlar uchun 32 talik 600 ming so'mga. Xo'p, bir bosh ketaveramiz endi. A10 S'larimiz bor. Бюджетный smartfon so'raganlar uchun, do'stlar, taklif qilamiz. Bittasini 400 ming so'mga qilib beramiz, bittasini 450 ming so'mga qilib beramiz. Коробка dokumenti yo'q, do'kon tomonidan garantiya beriladi telefonlarimizga. Redmi 8 4 ga 64 talik variantda 550 ming so'mga. Honor X7 A Plus, bu 6000 mAh batareykali, holatlar родной, коробка dokumenti bor, 118 talik variantda. Batareykasi ham zo'r yetib beradi, qatmen netmaydigan telefon. Narxini qilib beramiz 1 million 100 ming so'mga qilib beramiz. Smart. Xo'p, Infinixdan Hot 40i modelimiz, holatlari yangidek desak bo'laveradi. Holati идеальный holatda, 8256 deb e'tibor bersa, 256 talik variantda, коробка dokument, bunaqangi chiroyli цвет da, ободой larning yaltirab turibdi telefonimiz. Narxini 1 million 200 ming so'mga qilib beramiz. Sovg'a, подарочный telefon qilib olib bersanglar ham bo'laveradi, chunki holati zo'r. Keyingi modelimiz Tecno Spark 20 Pro, do'stlar. Holatlari идеальный holatda, коробка dokumentlari bor, родной, bunaqangi chiroyli цвет da AMOLED displey, o'ziga xos dizaynga ega bo'lgan telefondan hisoblanadi. Yangisi anchalar qimmat telefon. Yangidek holatdagini biz sizlar uchun qilib beramiz 1 million 600 ming so'mga qilib beramiz. Qo'llanib qolsanglar bo'ladi. Tecno Spark 20 Pro bu. Endi xuddi shuni 20sini 1 million 400 ming so'mga qilib beramiz. Коробка dokumentlari bor, 256 talik variantda bu ham. Honor 90 Lite modelimiz 256 talik variantda, коробка dokumentlari bor, 1 million 200 ming so'mga qilib beramiz. X3 Pro ishqibozlar uchun X3 Pro'ni 128 talik variantlar bor. Xo'p, коробка dokumenti ham adashmasam bor edi, 128 talik. Holatlar равный holatda 1 million 100 ming so'mga. K50 gaming telefonimiz bor. Sotuvda, do'stlar, 2 million 50 ming so'mga, 160 dollar ham bo'lmaydi, 2 million 50 ming so'mga. 12 ga 128 talik variantda. China versiyada. Xo'p, keyingi modelimiz 14C, Redmi'ning 14 yangi model hisoblanadi. 256 talik variantda, 8 256 talik variantda telefonimiz narxini qilib beramiz. Xo'p, 1 million so'mga qilib beramiz. 8 256 talik без коробка, shuni hisobiga. Endi игровой telefon bo'lsa, arzonroq narxda bo'lsin deganlar uchun Mi 10T modelimiz 6 ga 128 talik variantda, крышка si almashgan deymiz, qolgan joylar yaxshi holatda, ekranlari ham toza ekan, fon yo'q. IMEIdan o'tgan holatda telefonimiz narxini 1 million 750 ming so'mga qilib beramiz. Игровой telefon hisoblanadi. O'yinlarda ham 90 ham ishlatgan, ham игровой telefon. 11 ta ikki xil narxda bor, 1 million 900 ming so'mga qilib beradiganimiz bor. Отпечатка si almashgan ekan, lekin qolgan joylar hamma yo'q ishlashlariga garantiya beriladi. Коробка dokumenti bor, 1 million 900 ming so'mga. Endi 2 million 150 ming so'mga 11 tani yaxshi holatdagisi, коробка dokument, 8 ga 128 talik variantligi bor. Xo'p, Redmi Note 13 modelimiz. 8 28 talik variantda коробка dokumentlar bor. Ikkita sim kartali telefon narxini qilib beramiz 1 500 000 so'mga, 1 550 000 so'mga qilib beramiz ekan. Xo'p, endi xuddi shuni 13 Pro идеальный состояние da, коробка dokumentlari bor, 8256 talik variantligini qilib beramiz 2 150 000 so'mga qilib beramiz sizlar uchun. Xo'p, Redmi ixchamroq, xotirasi baland, yaxshi telefon qidirganlar uchun tavsiya qilamiz. Note 12s modelimiz 8256 talik variantda 1 400 000 so'mga qilib beramiz. Xo'p. 13T ni без IMEI si bor. Без IMEI ishlataman deganlar uchun narx, hozirgi narxi 280 dollargacha коробка dokumentligi sotilyapti. O'zimizda ham sotilyapti. Hozirda bor sotuvda ham. Xo'p, bu без коробка variantda 8256 13T, do'stlar, narxiga keladigan bo'lsak, без IMEI uchun telefonimizni narxini 215 dollarga qo'yib beramiz. Borganda 210 dollarga qo'yib beraman, do'stlar. Foydalanib qolsanglar bo'ladi. Xohlasanglar, o'zinglar IMEI qilib olasizlar, xohlasanglar, chetga chiqadiganlar, ishlagan chiqib ketadiganlar olsanglar bo'laveradi. Chunki 280 dollar sotiladigan narsa 210 dollarga. Poco X6 Pro modelimiz, do'stlar. 8256 variantda коробка dokument, зарядчик i bor. Telefonimizni narxini qilib beramiz 245 dollarga qilib beramiz. Xuddi shuni gold, haligi sariq, orqasi матовый ishlangani ham bor. U ham коробка dokument, full komplekt holatda, u ham 245 dollarga. Aytib o'tganimizdek, har bir telefonda alohida video обзор larni ko'rsanglar bo'ladi. Telegram kanalimizga har bir telefonda alohida rasm, video ma'lumotlari bilan joylab qo'yganmiz. Shuning uchun Telegram kanalimizga o'tib qo'ysanglar, sizlar uchun ham, biz uchun ham foydali bo'ladi. 13ta endi mana holatlar ideal holatda, 12 256 variantdaligi, bu коробка dokument hamma коробка dokument holatda telefonimiz narxini 280 dollarga qilib beramiz 12 256taligini. 8galigi ham xuddi shunaqa narxda sotilyapti. Endi xo'p, Infinixda 20 Pro GT telefonimiz коробка dokument, зарядчик holatda telefonimiz, katta коробка ligi, 8256talik variantda o'yinlarda 120 FPS ochib beradigan, ham dizayn tomonlama, ham ishlash tomonlama anchalar kuchli telefon hisoblanadi. Narxiga keladigan bo'lsak, do'stlar, 240 dollarga qilib beramiz. Infinix 20 Pro GT telefonimiz 240 dollarga. Endi yana bitta kuchli, ham игровой, ham ishlatgani, ham flagman modellardan hisoblanadi. Xo'p, Poco F5 Pro'si bu, do'stlar, 12 256 variantda коробка dokument, родной holatda telefonimiz. Holatlari ham zo'r holatda. 500 dollar atrofida sotilgan telefonni biz sizlar uchun 280 dollarga qo'yib beramiz, do'stlar. 12T Pro modelimiz ham bor, do'stlar, bizda. 8256 variantda коробка dokumentlari bor telefonimiz narxini qo'yib beramiz, do'stlar. 255 dollarga qilib beramiz. 12T Pro'si bu, 12 tani o'zi emas. Xo'p, endi navbat iPhone'larimizga keldi desak bo'laveradi. iPhone'larimizni tepaga solmaganidan uchun pastga qo'yib qo'yib, 8 iPhone 8 telefonimiz 1 200 ming so'mga qilib beramiz. 64 talik 110 kisi. iPhone X telefoni Face ID turibdi, hamma bor telefonimiz narxini qilib beramiz 64 talik, yonkisi pastroq ekan, 63 ekan. 1 650 ming so'mga qo'yib beramiz. XS telefonimiz 78 256 talik variantdaligini qilib beramiz 2 100 ming so'mga. Батарейка si 100, Koreya regioni ekan. Xo'p, 100 yonkisida 64 talik. Bunisini Goldini qilib beramiz. Buni ham 2 100 ming so'mga qilib beramiz, do'stlar. Endi 256 talik variantda 82 yonkisligi bor, do'stlar. Bunisi narxini beramiz 175 dollarga qilib beramiz. 2 300 ming so'm atrofida bo'ladi. 12 mingning ham zo'r, yaxshi holatdagisi, xotirasi balanti va yonkisi ham balanti bor. 86 ga 118 talik. Holatlari yaxshi, zo'r holatda desak bo'laveradi. Telefonimizni narxini qilib beramiz 205 dollarga qo'yib beramiz, do'stlar. 12 mingning 86 ga 118 talik 205 dollarga. Endi xuddi shuni yonkisi pastroq bor, 76 ga 118 talik, bunaqangi chiroyli цвет da, ayb nuqson xudo xohlasa yo'q, yaxshi состояние da, IMEIdan o'tgan. Xo'p, buni narxini qilib beramiz, do'stlar. 190 dollarga qo'yib beramiz 12 mini. 7 plyuslarimizni arzon narxda chiqarib beramiz, do'stlar. 950 ming so'mga qilib beramiz. 32 talik, батарейка si 100 yonkisi. XR telefonimiz официальный коробка li bo'lib chiqqani sotuvda mavjud. 87 yonkisi 108 talik iPhone XR 16 Pro korpus bosilgan bunga. Bu narxini qilib beramiz, do'stlar. 200 dollarga qilib beramiz, 200 dollarga. Endi xuddi shuni desert цвет i bor. Bunisini коробка si ham bor, qorasini desert цвет i, bunga korpus bosilgan, bunga original XR korpus bosilgan. Батарейка si 100, 108 talik variantda yangidek holatda desak bo'laveradi korpusini, chunki ishlanmagan, yangi korpus bosilgan. Buni narxini qilib beramiz 205 dollarga qilib beramiz. Xo'p, bunaqangi ajoyib telefonimiz bor, iPhone'ga o'xshagan modelimiz 700 ming so'mga qilib beramiz buni. iPhone 7 Plus'imiz. Bu ham 32 tali variantda, batareykasi almashgan, 100 усиленный, 950 ming so'mga. iPhone 8 Plus'imiz, do'stlar, holatlari zo'r holatda, 78 yonkisi, 64 talik, hamma yo'q ishlaydi, Face ID turibdi, отпечаток, hamma yo'q ishlaydi telefonimiz. Garantiyalar bilan, do'stlar, 1 600 ming so'mga qilib beramiz. iPhone XR da arzonroq, do'stlar, 80 yonkisi, 128 talik variantda, родной, hamma yo'q ishlaydi, Face ID turibdi, hamma yo'q bor. Telefonimizni narxini qilib beramiz, do'stlar, 155 dollarga qilib beramiz. Dollar hisobiga aytaveramiz. So'mga kimga qiziq bo'lsa, so'mga tushib bera olamiz. Sababi bular dollarga, ko'pchilik dollarga aytmadi, nimaga dollar? Sababi bular dollarga aytiladi, dollarga foyda qo'yiladi. Buni telefon furushlar tushunadi. Ko'pi bilasizlar. Tushunmaganlar uchun tavsiya aytyapmiz. Dollarni so'mga tushirib beraveramiz. 82 yonkisi, 128 talik variantda XR telefonimiz, ikkita sim kartalik cha versiyasi bor, ikkita sim karta официальный tushadi. Bunga buni narxini qilib beramiz, 190 dollarga qilib beramiz. Yonkisi ham baland, xotirasi ham baland, plyus ikkita sim karta ham tushadi. iPhone 11 telefonimiz 76 ga 128 talik variantda 210 dollarga, 76 ga 128 talik. iPhone 11 telefonimiz, do'stlar, orqa крышка si almashgan, lekin garantiyalarni qilib beramiz. 256 talik variantda, batareykasi 100, batareykasi alishgan, 100 усиленный qilib qo'yilgan, tayyor. Xotirasi 256 talik, xotirasi baland, arzonroq narxda 11 so'raganlar uchun tavsiya qilamiz, do'stlar. 210 dollarga qo'yib beramiz. Yana bitta 210 dollarga qo'yib beraylik. 86 ga 128 talik variantda telefonimiz, коробка si ham bor buni. Mana shu yerda mana dars ketgan крышка si. Shuni hisobiga 210 dollarga bu ham. 240 dollarga 79 yonkisida, holatlari идеальный holatda bo'lgan, коробка, документ, bunaqa chiroyli цвет dagi, родной holatda iPhone 11 telefonimiz 240 dollarga. Xo'p, iPhone 11 Pro telefonlarimiz 235 dollardan qo'yib beramiz, do'stlar. 80 yonkisida, 64 talik variantda. Holatlar родной. Hamma yo'q ishlaydi, Face ID turdonlari bor. Endi 71 yonkisi, 256 talik varianti bor, do'stlar. 220 dollarga qo'yib beramiz buni, 71 ga 256 talik variantini. XS Max telefonimiz 80 yonkisi, 256 talik variantda, do'stlar, 210 dollarga qo'yib beramiz. Xo'p, mashinasi sal ozgina belida qiyshiqligi bor ekan. Buni ko'rinmaydi nimada. Hamma yo'q ishlaydi, родной holatda, 84 ga 64 talik variantda telefonimiz, iPhone XS Max telefonimiz 84 yonkisida, 64 talik variantda. Buni 190 dollarga qo'yib beramiz. Xo'p, yana bittanimiz bor. Bunisi ham adashmasam 81 mi, 82 yonkisi edi, do'stlar. Buni narxini ham 210 dollarga qo'yib beramiz. Bu ham 256 talik variantda. iPhone 12 telefonimiz, do'stlar, 76 ga 128 talik variantda 240 dollarga qo'yib beramiz. 76 ga 128 talik. Xo'p, 76 ga 64 talik variantini qilib beramiz 225 dollarga. iPhone 12 225 dollarga. Yonkisi ozgina pastroqligi uchun. 77 ga 256 talik iPhone 12, bunaqangi chiroyli цвет da, oq цвет da, oqini so'raganlar uchun, xotirasi baland so'raganlar uchun 270 dollarga qo'yib beramiz. iPhone 12 Pro, do'stlar, 78 yonkisi, 128 talik variantda, orqa крышка si замена bo'lgan, almashgan. Face ID turibdi, hamma ishlaydi, garantiyalar bilan qilib beramiz, do'stlar. Telefonimiz narxini 260 dollarga qo'yib beramiz iPhone 12 Pro. iPhone 12 Pro, do'stlar, 79 yonkisi, 128 talik, коробка, dokumentlari ham bor. Родной holatda, hamma ishlaydi. Narxiga keladigan bo'lsak, 310 dollarga qo'yib beramiz, do'stlar, sizlar uchun. Xo'p, iPhone 13 telefonimiz bor, batareykasi almashgan, ekrani ham originaliga almashgan. Narxi ham o'ta ham qulay narxda. 280 dollarga qo'yib beramiz, garantiyalar bilan qilib beramiz. iPhone 13 Pro, do'stlar, 86 yonkisida, 128 talik variantda, ikkita sim kartali, официальный ikkita sim karta tushadi. Narxiga keladigan bo'lsak, 465 dollarga qo'yib beramiz. Bitta sim kartali ham hozir shunaqa sotilyapti. 13 Max'ni, do'stlar, arzondan kelib qoldi, foydalanib qolsanglar bo'ladi. 86 yonkisida, 128 talik, оперативка xotiraga telefon to'liq родной holatda, mana shu yerdagina uchgan joyi bor. Telegram orqali yozsanglar ham uchgan joyini ko'rsatib qo'yamiz. Narxiga keladigan bo'lsak, 505 dollarga qo'yib beramiz 13 Max telefonimiz. Endi xuddi shuni родной, hamma yo'g'i чёткий holatda, holatlari ideal holatda, chiroyli цвет dagisini 88 yonkisi, 128 оперативка xotiraga ega, корейский sim karta bitta ketadi, IMEIdan o'tgan holatda. Telefonimizni narxini qilib beramiz, 565 dollarga qo'yib beramiz, do'stlar. Endi bitta yangi telefonlarimizni ham ko'rsatib qo'yaylik. Mana shu ikkovini ko'rsatib qo'yaylik. 12 Pro, do'stlar, 12 оперативка, 512 talik xotira, vakuum holatda, ochilmagan, ishlanmagan. Kami 310 dollar xarid qilasizlar. Biz sizlar uchun 300 dollarga chiqarib beramiz. 12 512 taligini 14 Pro deganim. 14 Pro BMdagi 1 yil servis garantiyali ikkalasi ham. Bunisi 12 256 talik, 12 galigi оперативка da farq bor, bilasizlar. Buni narxini qilib beramiz, 270 dollarga qo'yib beramiz, do'stlar. Foydalanib qolsanglar bo'ladi. Chunki dilerda o'zi kerak bo'lsa 300 dollarga 275 dollar beradi. Foydalanib qolinglar, vakuum holatda, mana, ochilmagan holatda qo'linglarga yetib boradi, do'stlar. 14 Pro olmoqchi bo'lganlarga tavsiya qilamiz, do'stlar. 300 dollarga 275, 270 dollarga доставка si ichida qilib chiqarib beramiz. Hozircha sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan tovarlarimiz shular edi, do'stlar. Yangilarini muntazam ravishda Telegram kanalimizga joylab boramiz. Shuning uchun Telegram kanalimizga o'tib qo'ysanglar, sizlar uchun ham, biz uchun ham manfaatli bo'ladi. Yangi issiq issiq tovarlarni olishlar mumkin. YouTube'ga uzoqroqda video qo'yib qo'yapmiz. Shuni hisobiga kanalga o'tib qo'yinglar, xudo xohlasa. Доставка larimizni aytib o'tganimizdek hamma joyga bor, O'zbekiston bo'ylab chiqarib beramiz. Chetdan turib ham pul tushirib bersanglar bo'laveradi. Kerak bo'lsa uylargacha доставка qilib beramiz, xudo xohlasa. Xo'p, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Video tarqalishi uchun bitta layk bilan kommentariy yozib qo'ysanglar, xursand bo'lib qolamiz.